Qo'ydim va o'zim to'g'irladim. Shu gapimga ishonasizlarmi? Unda videoni oxirigacha ko'ringlar. Instagramni qarasam, hamma парочка si bilan shunaqa narsa olib keladida, qo'lini tiqib bir narsalar yasaydi. Ochdimda, сразу instrukturasini o'qib chiqdim. Instruktura deyiladimi o'zi, to'g'ri aytdimmi? Keyin bo'lsa suvga aralashtirib, birinchi bo'lib qolip yasashni boshladim. Judayam oson tayyorlanar ekan, lekin man hamma yoqqa sachratib tashladim. Ehtiyot bo'lish kerak ekan. Undan keyin qo'limga krem surkadimda, qo'limni o'sha suyuqlikka tiqdim. 10 minut turgandan keyin, bilasizlarmi, o'rtoqlar, suyuqlikni ichidan qo'lim chiqadi, chiqmaydi, g'alati bo'lib qoldi. Keyin zo'rlab chiqarib oldim. Qarasam, shunaqa zo'r narsa paydo bo'ldi. Marmeladga o'xshab qolar ekan. Qolip tayyor bo'lgandan keyin gips tayyorlashni boshladim. Gips hidi bir tomondan shunaqa yoqimli, bir tomondan aksirtiraverar ekan. Suv qo'shganimdan keyin ayniqsa hidab o'tirdim borib, yeb qo'ygilarim keldi. Gips tayyorlagandan keyin suyuqroq qilish kerak ekan, lekin man qo'yiq qilib qo'ydim borib. Nihoyat 2 soat ham o'tdi. 2 soatda tayyor bo'ldi deb o'yladim, lekin gips unchalik qatmagan ekan, sinib qoldi. Lekin man shu singanda bo'lsa ham to'g'irlab epladim va natija, volah, ko'rishinglar mumkin. Qaranglar, shuni ham braslet, uzuginglar qo'yib qo'ysanglar bo'ladigan narsa yasab qo'ydim. Chiroyli chiqibdimi?